Assalomu alaykum qora akalar. Bugun biz yangicha o'zimizcha bir reaksiya qilib ko'rishga harakat qildik. Birinchi video kam-ketiga kechirim so'raymiz. Sizlar ham podpishkada like, podpiska bosib turasizlar. Qoralar ko'rmas, faqat qora akalar. Faqat qora akalar uchun maxsus reaksiya qilib ko'ramiz. Shohjahon Jo'rayev Gulim 2025-yilda klip ekan. Xo'p, YouTube'da 1 yil oldin qo'yilgan 21 millionta prosmotr. Ko'ramiz, baho beramiz. Bu yerda faqat syujetga, mantiqqa, hayotda bo'lishi mumkinmi? Keyin rejissor qanaqa yechim qilmoqchi bo'lgan, operator, montajyor nima qilmoqchi bo'lgan, shularga baho beramiz. Oddiy muxlis ko'zi bilan biz hech qanaqa professional emasmiz. Muxlis o'laroq fikr bildirib ko'ramiz. Gulim, hali imkon bor derdiman. Seni oson boy berdiman. Nimaga odamlar shunaqa urilib ketaveradi? To'xta. Qaytar ozgina. Yo'q, bu ikkalasi masofasi to'g'ri kelmayapti. Birdan paydo bo'lib qolishi. Keyin ko'zda qirida odam faqat bitta nuqtani emas, ancha narsani ko'rsa bo'ladi. Men oddiy misol monitorga qarab turgan holatda, mana devorda qiridagi narsa ham ahamiyat tortadi-da. Ha. Birdan urilib ketib qolish juda qiyin-da. Odamda reaksiya bor ekan, birdan o'zini olib qochish degan narsa bor-da. Ko'zda qirida, böyle rulda ketib turganda qizlarga qarab o'tadiganlardan-da. Seni oson. Mana qara. Ayol urilib ketdi. Aka kimga urilganiga qaramayapti, faqat ayolga qarab turib jiyib turibdi. Endi qara. Birdan ro'ja o'zgara qoldi. Tanib qolaman. Faqat xotiniga qarayapti. Endi qara. Qiz qaraganda qaradi. Ungacha qaramadi. Xotinga xiyonat qilmayman dedi. Yo'q. Xotin shunchalik ishoradiki, sizlar qarashib turib men tashlab chiqaman deyapti. Ketdi xotiralarmi? Hop. Birdan. Buni sulandim. Miyaga. Senda ham shunaqa bo'ladi-yu. Sen bilanmi? I'm gay. Voy, lekin. Bu yangi ko'chib keldimi? Hop, ha. Sevgim dilda saqlamasam bo'larmidi? Bolg'a so'ragan kelgan uyini qarorda. Qo'lida bolg'a bor, qanaqa bolg'a so'ragani keladi. Shu bolg'amga o'xshayapti, bolg'a berib turadi. Nima degan bo'ladi? Bu qo'lidagi Muhammadda Samarezo. Haqiqatda. Nima beraman narsaga men. Kastimdan ketib beraman. Deyarli polni hamma yo'q bitgan Novostroykaga nimaga bo'lib Samarezo bolg'a ko'tarib kelyapti. Qiziq. Senga ham menga ham yaxshi. Xotira o'sha bitta pauza bo'lib qolgan ekan. Ikkinchi marta ko'rishdi, shu pauza bo'lgan yerda xotirani. Xotira ham keyin safar ko'rishganda davom etib ketgan ekan. Ana. Manimi? Ha, ekan nimaga? Birdan lekin shirak ekan, u. Aka shirak to'g'ri qarayapti-yu. Ko'nglimdagi aytganimda tutmay pinhona. Kelorak drill topdim. Ayol uyda ichidagi xonadan shunaqa chaqiryaptimi? Yo'q, podezga chiqdi shekilli. Podezda fondagi nimani sezmadingmi? Oq-qora fon bilan bu rangli fon turibdi. Bu uyda ichida-yu bu. Shunaqa ekan. Guli, qara rasmimiz chiroyli chiqdi. Chiroyli chiqibdi, lekin men seni chiroyli tushmoqqa. To'xtay Guli. Bizda chiroyli chiqdi. Gulim. Stop it. Nimaga? Nima yillar. Xotiniga mayliga, bunga nimaga? Buni eri yo'q-ku. Bu nimaga kimdir gulim deb chaqirganda bu hov deyish kerak. Oldin gulim degani, uni bor eshak. Bu yerda mazaq shataloq otib shit qilsa bo'lar ekan. Xotinni ham gulim deymi? Ha? Hamma gulim ekan-da bunga. Nimaga xotini hayratlanmadi? Ikkalasi bir xil ha dedi-yu. Stop, meni erim bo'ldi. Ko'rdingmi? Bu hayo qildi. Uyaldi. Bo'pti, men chiqib ketmasam bo'lmaydi deydan dedi. Menimcha mantiqiy to'g'ri ish qildi. Qolgani mantiqqa to'g'ri kelmay turgan bo'lsa ham. To'g'ri ekan endi. Böyle Novostroykalarda bo'ladi. Podezda bo'lib ikkita odam yashaydi. O'sha ikkovi ekan, shu. Yaxshi. Qara, tug'ilgan kun, qizi tug'ilgan kuni. Qizi tug'ilgan kuni bo'lyapti. Hech kim yo'q, faqat qo'shni bor. Uylar bezatilgan, hamma narsa tayyorgarlik bor, sovg'alar kelyapti. Qiz
Fuflarni taqib yuribdi boshlariga. Yo'q. Qizni Hech kim yo'q. hech kim yo'q. Egasi bormi? Hammasidan ham Qo'shnisi bilyapti tug'ilgan kunligini, qizini. yo aytganlarda, hammasidan ham YouTube'da hech bola qo'yib qo'ymabdi. Pauzada turibdi. Yo'q, menimcha tug'ilganga bog'liq narsa qidirishgan. Ha qo'ymagan o'zatda jimjitligida nishonlashyapti. Pauzada turibdi. Uyiga bunaqalardi, shapka kiyib keldimi? Endi yo'q, mayli ichga tashqaridan tayyorlanib kirgan bo'lishi mumkin. Musuqlanib qaraversa nimaga bu? Nima qilmaydi? E'tibor bermaydi. Hali yo'q. Bilsang, bitta multfilm bor. Achki taqib yuradigan oddiy ko'rdi qo'yib turib ko'r deydi. Keyin o'sha qizni tushiradi degan bolajonlar sizlar ko'p to'yni ko'ryapsiz. Ko'r Pro Max. Я не вижу его. Bu kim? Uni xotini Pro Max. Oy. Ne qilayin ayro tushdi yo'lim hali imkon bor derdim Gulim. seni oson boy berdim men notob Bola ham adashgan ekan. Ha? Bola ham bergan ekan. Hop. Bu sababini so'ramay ham ketavergan ekanda. ne qilayin ayro tushdi yo'lim Telefon qilib urishasanmi yo'qmi? Telefon so'raysanmi? Yo'q, bir hech yo'q. Qo'lini siqib qo'ygan boraman, ushlaman men. O'shani o'zida, o'sha yerda o'zida. Просто shunga ketib. Vau. Молодец, qiz yedi. Xiyonat Ikki kishini eplab yurgan ekan, молодец. Sразу rasmni yirtdim, nima bor? Bor yo'g'i rasmi bor ekan o'zi. seni oson boy berdim men notobon oshig'ingni kechirgina gulim Nima chiqdi? Yaxshi niyatda. Nima darvozangiz bilan o'tganlar bor. Agar o'sha betga qiz o'zi chiqqan, agar kelib qo'yar. Mana shu yerga mas qiz chiqib qolmaganda kirib, akam yeb qo'yardi. Ikki xil yeb qo'yardi lekin. Ha, kirib ham yeb qo'yardi, ammo kirgani yeb qo'ygani bo'lardi. Yana ishga ketyapsizmi? Nimaga podezda bunaqa lipilyapti? Uxlamaydimi? Kuni sezdimi bu podezdaligini? Hozir bu deb qaradi. Yo'q, men yo'q. qaradimi deb o'ylabman. Bilan kirib bormoqchi bo'ldi. Ko'r Pro Max. Chiqdi, o'rniga chiqdi. Bu ham kirib bormoqchi bo'ldi, rostdan ham kirib bormoqchi bo'ldi. Kirib bormoqchiligi mayli. Nimaga buni eshigi tashqariga, uni eshigi ichkariga ochilyapti? Mana. Qaydan chiqib keldi u? Liftdan chiqib kelgandek kelyapti-yu aka. Ha, o'sha lift shekilli. Bola ham liftdan Aniq lift. Aniq lift. Podezda shunaqa joylashgan. Aniq liftdan chiqib kelyapti. lift metijuga zina bor-da. O'rniga bunaqa qilib qo'ydi. RGB palka qilib qo'yibdi. Podezga ko'k berib turgani. Bu ham operatorlar xatosi bo'lgan. Iloji boricha yashirib syomka qilish kerak. Podezda bunaqa ko'k rang bo'lmaydi-yu. Aka boru bu qizni uyiga chiqib turganda mana bu eshikdan chiqib kelayotdi. Bolg'a so'ragani aka bu tomondan keldi. Endi u tomondan chiqdi. Keyin qiz bola miretdan eshik ochib turgan bo'lgan. Chetdan turgan. kechirgina gulim Ko'chib ketyapti ekan. Nimaga bu ko'chib ketmasdan sразу odam kirib ketdi yashagani? Yo, anaqa maklar uy ko'rsatibgani olib kelgan bo'lishi ham mumkin. Bu pastga tushib ketib turgan ko'rmadimi? Qiz endi pastda chamadonni joylayapti-yu. Ha, anaqa ko'rishdan bu bo'lmadi. Nimaga ko'rishmadi? seni oson boy berdim men notobon oshig'ingni Ketdik liftga. kechirgina gulim Ikrom Ali Cinema. Hozirgi paytda eng ko'p kliplarni syomka qilib turgan rejissor Ikrom Ali. Haqiqatda zo'r kliplari. Men hozir klipning oxiridagi mazmunga qaramoqchiman. Nimaga anaqa qiz xafa bo'lib ketdi? Bu xayolida u tayyor oiladan kechib turib buni deb ketish kerakmi? Ikkinchi qilib olib olish kerakmidi? Ya unda ham ayb yo'qdir, rostdan ham yo'q ekan u. Yo'q, nega xuddi tushuntirgani bormadi u? Ha, Boshqa shahar nima deydi? Tem bo'lib sevishganlar qachon mana qara, qachon oradan qanchadir yil o'tgandan keyin bular yuzma-yuz o'zidan o'zi tasodifan ko'rishib qolyapti. Nega ular o'sha ishdan keyin biror marta ko'rishib qolmadi?
Bilmayman. Yo, klipda yaxshi detallarimiz umumiy naqasi syujeti yaxshi ekan, lekin o'ta kam topib tashlaydigan emas. Haqiqatda haddan tashqari emotsiya berishga harakat qilib, tabiiylikdan qochilgan joylari bor ekan. Ko'rdingmi kommentariyani? Keching oxirgi yo'l. Men ayolni oqilaligiga va jig'jig'i nomer 1 like bosdim. Qo'shiqiga Qaysi ayolda oqilaligiga? men ayolini oqilaligiga, ayoli yaxshi ekanligiga bosdim. Hamma narsaga ko'z yumib ketar ekan. Hop, agar bu hayoti voqea bo'lsa, opaga rahmat, yuragingizda bo'lgani ma'qul. Hayotiy voqea bo'lsa, Lekin odamlarga ma'qul. Bizga ham qo'shiq ma'qul bo'lgani uchun ko'rdik, baho berdik. Misol shaxsan o'zim ham, Izzatilla ham bu qo'shiqni yaxshi ko'rib eshitamiz. Shuning uchun klipini ham ko'rganmiz. o'zing nomingni gapir. Eshitmaysanmi? Eshitganman, yaxshi ko'ribman. Yo'q, yaxshi qo'shiq deb o'ylamaysanmi? Yaxshidir. Bo'pti, menga yoqadi. Shuning uchun ko'rdik.